Salom. Mana qizil kartali playerlarni men ham ochyapman. Mana birinchi hali birinchi karta ochishim. Mana bitta ham o'yinchi olmaganman. Menga eng yoqadigan o'yinchi mana o'zimizni Husanov, o'zbek deganda Husanov tushishi kerak, Darvin Nunes tushishi kerak. Keyin mana bu tushishi kerak, Woltemade tushishi kerak. Mayli, tushsa ham rozi bo'lamiz. Давай, do'stlar, boshlaylik, vaqt ketkazmaylik. Qani, bismillah. Ochdik. Qizil kartali playerlar, Dynamic Stars. O, menga Darvin Nunes. O, 9-raqamli. 80 shoti Darvin Nunes tushyapti menga. O! 90 speed. Ha! Do'stlar, mana Darvin Nunes. Mana. Mana Darvin Nunes tushmoqda. Bularni skrinshot qilib olamiz. 187 bo'yli. Mana qizil kartali playerlarni ham olib oldik. Mana Nunes. Videoda mana Darvin Nunesni deb qo'yib ko'rsak, mana. Mana do'stlar, oldim.